Bu safargi she'rimiz mehribon dadajonlarimiz uchun. Bu she'rni albatta dadajoningizga jo'natib qo'ying. Yosh ulg'aygan, sochlarida oq. Mehnat qilib qo'llari qadoq, yurishsin deb mendan yaxshiroq. Bolam deya yasharkan ota. Ne ham kerak axir bir jonga? Qorni to'yar bir burda nonga, uchrasa ham yaxshi yomonga, bolam deya yasharkan ota. Bo'lmasin deb o'zgalardan kam. Go'zal ustbosh kiydirib har dam, yilda yangi kiyinmasa ham, bolam deya yasharkan ota. Musofirda yurib yurt ko'rib, mehnat qilib halol rizq terib, topganini bolasiga berib, bolam deya yasharkan ota. Mehribonim, jonim otam, boringizga shukur. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizni yaxshi ko'raman.